Bu narsani aytish menga ozgina noqulay. Lekin men kichkinaligimdan bilan bullied bo'lib katta bo'lganman. Ya'ni meni yonimga sinfdoshlarim, o'rtoqlarim, даже yaqinlarim kelib, "Buncha qorasan" deyishardi. Ya'ni bog'cha paytimdan 9-sinf paytimgacha mana shu gapni eshitib katta bo'lganman men. Lekin men sizga bitta kulguli narsa aytaman. Men o'sha odamlarning hammasi bilan yaqinman hozir. Va bilasizmi, men o'sha paytda nima o'rgandim? Sinfdoshlar va o'rtoqlar qachon bir-birining ustidan kuladi. 9-sinfgacha yoki 8-sinfgacha. Chunki 10-11 sinfda ko'pchiligi o'zini yo'nalishini topadi, o'zini yo'lini topadi. Bu degani o'sha vaqtgacha ular hali yosh bola bo'lgan. Agar sizni ham maktabingizda shunaqa bolalar uchrab turadigan bo'lsa, buni biling. Yoki ular rostdan ham yosh bola yoki katta odam qiyofasidagi hali maqsadini topolmagan yosh bolalar. Videoni umumlashtirsak, sizni ustingizdan kulayotganlar haqiqiy детский понятkalar va ular uchun vaqt sarflash kelajagingiz uchun bir tiyinlik foyda olib kelmaydi. Qaytgancha bu 2025-yilda o'rgangan 14-darsimidi yo 15-mi? Okay, bye.